Assalomu alaykum, Hiloliddin o'z obunachilari. Mana bugun Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumaniga xush kelibsizlar. Men Abdurashidov Nodirbek, Dengiz tulpori fermer xo'jaligi, yilqichilik fermer xo'jaligiga turibmiz. Mana bugun Dengiz tulpori fermer xo'jaligi yilqichiligida otlari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Marhamat. Mana bu birinchi otimiz, laqabi New York. O'zini kelib chiqishi Polsha davlatidan kelgan. Bo'yi 1.80. Bu otimizni yoshi 4 yashar. Hozirda buni uloqqa tayyorgarlik ko'rib, uni tarbiyalaymiz. Mana uloqsiz uloq mavsumi yaqinlashgan sari otlarni o'zi qantarish jarayoniga kelib, otlar qantaryapmiz. Boshlandi. Xudo xolasa uloqlarga tayyorgarlik boshlandi. Mana bu otimiz ko'rib turganingizdek, bu otni fe'l atvori juda ham yuvosh. Bu o'zini jahlini uloqlarda ko'rsatadi, xudo xolasa. Shu narsaga tayyorgarlik ko'rib, tayyorgarlik bo'lyapti. Mana bu tayyorgarligimiz tayyorgarlik qilishga qo'rqmay tayyorgarlik qilishimizga sababchi muhtaram prezidentimiz. Prezidentimiz hozirda aytdilarki, uloq ko'kkariga ancha ruxsat berib, yo'llar ochib berdilar. Mana shuningdek 25 avgust kunlariga chet davlat qo'shni davlati Qirg'izistonda 5-5 bo'ladi, xudo xolasa. Shunga biz ham tayyorgarlik ko'rib, faollarimiz saralanishdi va yo'lga chiqishdi, xudo xolasa. O'zbekistonni bayrog'ini yuqorilarga ko'tarib qaytish bizga ham nasib qilsin. O'shaqa borib chet davlatlarda, misol uchun bokschilarimiz, kurashchilarimiz, ular O'zbekiston yurtining bayrog'ini baland ko'tarib qaytishyapti. Biz ham shu narsalarni niyat qilardikki, ot ustida, ot bilan birgalikda yuqorilarga ko'tarishni. Mana endi muhtaram prezidentimiz bu narsa orzularimizga erishtirdilar. Ruxsatlar berdilar, otlarga e'tibor, polvonlarga, hammamizga ruxsat berib, bizning orzularimizni ham eshitdilar. Mana biz endi xudo xolasa bizga berilgan imkoniyatdan keng foydalanib, yurtimizni bayrog'ini yuqorilarga ko'tarishga va'da beramiz. Qo'ldan kelgancha shunga harakat qilamiz. Belgi uloqga tayyorgarliklar qanday bo'lyapti endi xudo xolasa? Yulguloq ko'rib turganingizdek, otlar o'zi ustiga egar tushdi degani uloqqa tayyorgarlik boshlandi degani. Otlarga o'zi qantarish mavsumi boshlanib, tayyorgarliklar bo'lyapti. Bu tayyorgarlik nafaqat otlar bilan, o'zimiz ham trenovka qilib, otlarni sutda, yerda, uloqqa qanday mashaqqat bo'lsa, mashaqqatga tayyorgarlik bo'lsa, shularni hammasini qo'limizdan kelgancha qilyapmiz. Tayyorgarliklar bo'lyapti. Bo'lyapti. Shu hozirda endi men misol baylovga kirgandan keyin yosh otbozlarimiz ham bor-da. Qanchadan keyin berish kerak otlarga? Qanday nima qilish kerak? Masalan, endi hammani boqish tartibi har xil. Kimdir boshqacha, kimdir masalan biz o'zimizni narsamizni gapiradigan bo'lsam, o'zimizni qarashimizni gapiradigan bo'lsam, biz ertalabda sahar namoz vaqti tashagini berib, soat 8 gacha chayaydi. Shundan chayaga suvni berib, ko'rib turganingizdek, xuddi shu holatda qantarib qo'yamiz. Kechgacha hech narsa yemaydi. Shu tartibda davom etadi. Kecha kechqurun yana otni to'rga ashikka qo'yib, yana yemini berib, bu qantar paytda bizda yemdan tortmaydi. Yemni qo'shiladi, o'sha yeyotgan vaqtda yeyotgan yemini o'sha tartibda yeb davom etaveradi. Uloq boshlangan paytda ham shu, uloqqa ketishdan oldin bizda vodiyda yemini kamroq beradi. Havo xo taraflarida ko'proq berar ekan. Va aytib o'tganimda o'sha hammaniki har xil.
Ertak keçe günde Namangan viloyati hokimi tashrif buyurup bizge uloq chopish uchun yer maydoni ajratib berishdi. Mana xudo xolat bunu endi qurishdi, rivojlantirishdi. Shu oylar ichida xudo xolasa davomli boshlaymiz. Bizning Qoraqo'rg'on tumanida ham o'zining uloq chopadigan, ko'kari chopadigan maydoni bo'ladi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Chunki bizda bunday maydonlar yo'q edi. Prezidentimiz aytdilarki, har bitta tumanda, har bitta viloyatda o'zining uloq chopadigan maydoni, o'zining uloq chopadigan joyi bo'lsin deb aytdilar. Mana buni bizga hokimlarimiz, yurtboshlarimiz yordamida biz uni boshladik. Xudo xolasa o'zimizni maydonimiz bo'ladi endi. Bizi To'raqo'rg'onda ham o'zini uloq chopadigan maydoni bo'ladi. Bu otimizni o'z o'rniga olib kirib, videomiz davomida nariga qolgan otlarimizni ham sizlarga tanishtirib o'tamiz. Ana bu otimizning laqabi Kinyas. Buni yoshi 7 yoshda. Bo'yini aytadigan bo'lsa, bo'yi 1.70. Bu hozirda uloq chop, ko'karlarda uloqni zaf etib yuribdi. Qo'shni viloyatlarda ko'p yerda uloqlar zaf etyapti. Buni kelib chiqishi Buni kelib chiqishi Rossiya zotiga mansub danchak deyishadi buni parodasini. Bu otimizni hali uloqqa tayyorgarlik boshlangani yo'q. Sababki boquvda hali otni boqishdan yozda chillasida shuncha kun boqishdan maqsad illigini to'ldirish. Buni hali unchalar yetilgan yo'q, semirib yetilgan yo'q. Shuni sabab bicha boqib turibmiz buni. Xudo xolasa nargotlarga imkon boricha yetkazib harakatini qilib olamiz. Oldin yeyish kerak, chekami bor bor. Bu 422 bir raqami zavoddan chiqqan bo'ladi. Biz o'zimizni jaydari otlardan emas bu. Yo qirg'iz oti emas, yo bir o'zbek oti emas. Chet davlatning otligi uchun zavod fabrik o'sha zavodlarda, firmalarda shunday raqam qo'yishadi. Shuna 422 raqam qo'yilgan. Bu otimizning ma'lumotlari shu. Endi qolgan otlarimizdan tanishib o'tamiz.
Mana bu endi bu biyalarimiz. Hozirgi kunda mana biya, yangi biya, mana 2 kun, mana unga olganimiz 3 kun bo'ldi bu biyamizga. Mana biyamizga 1 hafta bo'ldi. Endi bu safga yangi qo'shilgan biyalardan. Biz hozirda bo'g'ozmas. Mana biyamiz yaqinda tug'di, tuqqaniga 5 kun bo'pti. Toy bu. Biya ekan bolasi ham. Bu biyani sababchi olishimiz sababi biyani ozig'i kamdan kam bo'ladi. Bu biyada ozig'i bor. Shunisiga qiziqib, biyani o'zini ham korpuslari ham joyida. Shu sabab shunisiga qiziqib oldik. Bizga keladigan bo'lsak, bu o'zimizda Karol degan otimiz bo'lgan oldin. O'shani bolasi. Hozirda bu ham qisir bo'g'ozmas, o'zi toy. Xudo xolisa buyurdan keyin yaxshi otlarimizga qo'yamiz. Bu toyni ham inasi bilan olganmiz, otasi bizga noma'lum. Bu erkak va toyimiz. Bu ovqatimiz bu biyamizni yilqichilikka boshlaganimizga 5-6 yil bo'lgan bo'lsa, birinchi bo'lib shu biyani olganmiz. Hozirda yoshi ham kicha ulug'lashib qoldi. 10 yoshni ustida. Bo'g'oz o'zimizda otlarimizdan bizga kelgandan biri hozirgi qonidagisi 4-chi yo 5-chi bolasi. Aniqrog'i 4-chisi bo'lishi kerak. Bu saman biyamiz buni qish oyida, dekabr oyining oxirlarida oldik. Buni ham ina bola olganmiz. Buni yoshi 8 yo 7 yoshda. Buni o bolasi bilan olganmiz. O'sha bolasi buni. Nargi biya. Ikki o'y ham bo'g'oz. Qizil biyamiz buni ham olganimizga 3-4 oy bo'lib qoldi. Buni zoti Ali Vladimir zotlari bilan o'zimizni Qorabeyr zotlari chachigan. Buni yoshi ham 6 yoshda. Buni ham nargi biyamiz aytganimdek ozig'i bor biya bu ham. Biyalarimiz ichida ishlangan kuchli biyamizdan bittasi. Hozir degan otimizdan bo'g'oz buni biya. Bo'sh, mana toy shu oq biyamiz bolasi. Ichkarida kinyazni bolasi. Hozir bu toyimiz 4 oylik. 4 oylik bo'ldi. 4 oylik toy bu. Kinyazni bolasi. Mana bu keyingi boshqa biyalarimiz. Bularda asosan ajratib qo'yishimizdan sababi bu zagonimizda ko'proq toylar bor. Nargi zagonda toylar bor biya kam. Bir-birini tepib qo'yishi mumkin, yo sig'dirmasligi mumkin. Onalar himoya qilolmay qolmasligi uchun o'sha mashaqqa o'tib qo'yganmiz. Bu biyamiz bular bor 6 oy. Bu ham eski biyalarimizdan. Hozirgida bu ham xudo xolisa 2 choyli bo'g'oz. Qirol degan otimizdan. Yoshiga kelsak 7 yashar bu ham. Biz bir marta tug'di xolos. 1 yil boladan qoldi. Endi xudo xolasa mana bu yilga bo'g'oz. Hozirda bolasi yo'q-a? Yo'q, hozir bolasi yo'q. Bu toyimiz 4 yashar, 4 oylik bo'ldi. Meduza degan otimizni o'g'li. Onasi og'day qizil biya. Qashqan og'day qizil biya onasi. Necha yoshda hozirda bolasi? 4 oylik hozir. 4 oylik bo'ldi. Bu ham biya. Bu ham o'zimizda biyalarimiz tuqqan. Yoshligidan o'zimiz katta qilganmiz. Hozirda endi xonada birinchi bolasi. Yoshi 4 yashar buni. Endi bu yilga xudo xolisa tug'a bersalar. Bu toyimizda ham oy 4 oylik toylarimiz hammasi bir oyda farqi yo'q. Pashta bitta oyda tug'ilgan hammasi. Toylarimiz hammasi 4 oylik, 5 oylikdan. Endi ko'plab obunachilarimiz yozyapti-da. Bu hozir videoda endi ko'ryapti, hozir dalni momentda. Savollar tug'iladi-da obunachilarimiz. Sotiladigan ichida sotiladiganlari bormi degan savollar tug'iladi. Shunga qanday javob berasiz? Sotiladimi, yo'qmi? Yo'q, hozirda bular ichida sotiladigani yo'q. Biz
Naberot özümüz olamız. Bunlar köpeytiriş maksadımız. Saçmaz. Şimdi şularda orkastan hemen işimiz şularda orkastan. Şimdi bunlarda saçmaz bunlar köpeytiriş gerek. Bu tayımız yaşı 4 aylık. Kinyaz degan otimizning bolasi. Enasi vaqtda birinchi ko'k shobiya. Ha, dengiz tulpori maydonida turibmiz. Valdin aka, xush kelibsiz. Mana bugun sizlar bilan tuyalarimiz bilan tanishtiramiz. Mana bu birinchi tuyamiz bulog'dan yutib olingan. Unda yutib olingan paytda xuddi shunday kichkinagina tuyacha edi. Bulog'dan 2 dona tuya yutib olganmiz. Mana hozirda tuyayam juda barakali hayvon bo'lar ekan. Ko'payib, o'zidan ko'payib, xudo barakasini berib ko'payib ketdi mana. Yana qislar bilan qolgan tuyamizni tanishtiradigan bo'lsak, bu tuyamiz erkak tuya. Shu ham uloqdan yutib olingan. Shu bilan hozir ko'rsatgan tuyamiz birinchi bo'lib bizning xonadonimizga mana shu tuyalar kelgan. Qadami qutlug kelib, mana barakali bo'lib, o'z-o'zidan ko'payib, ko'payib bormoqda, ko'payib ketyapti mana. Mana bu erkak tuya. Bu tuyamizning yoshi 4 yashar uniki. Mana bunisi botaloq. 6 oylik bo'ldi mana shu botalog'imiz. Mana tuyalar bilan bo'lgan ma'lumotimiz, qisqacha ma'lumotimiz shu. Bizlarni kuzatishda davom eting, Xiroldin aka, xudo xolosa qo'ldan kelgancha bundan-da qiziq ma'lumotlar chiqarib turadilar. Xiroldin aka, sizga omad. Kuzatuvchilarimizga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, xush kelibsiz xonim aka. Rahmat. Rahmat aka.